Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, talabalar va barcha yaqinlarimiz. Mana 2020-yilni oxirgi sanoqli damlaridamiz. Biz Asia Consult kompaniyasi xodimlari sizga 2021-yilda 20-yilda ushalmagan barcha niyatlaringizni 2021-yil ushalishini Allohdan so'rab qolamiz. Hamisha xursand bo'ling, orzu qiling. Katta-katta narsalarni orzu qiling va albatta orzuingizga erishing. Harakatda to'xtamang, do'stlar. Hamma narsa o'z qo'limizda. Allohdan so'raylik, harakat qilaylik. Harakat qilsak, hamma narsaga erishamiz, do'stlar. 2021-yilda sog'-omon o'tib olaylik. Sog'lik bersin sizga, omad bersin sizga, boylik bersin sizga. Hamma ishingiz mana shunday bo'lsin, do'stlar. Biz xizmatdamiz. Joningiz omon bo'lsin. Rahmat hammaga.